obunachilar, uchun ozuqa nashr dinamizlari. Bugun 2024 yil 17 avgust haftaning shanba kuni. Yangiyo'l Molmoda somonlar narxiga yaqin tanishamiz. Ekran ularlar bilan ustidan qamidirib qoldirasiz. Ketdik boshladik. Ya qancha bo'ldi bu qasa do'stim? 83 8300 ketdi. Aka qancha bo'ldi bu? Qaytar 9000 ketdi mana. Qaragasin biz. Ona bola qancha bo'ldi aka? Ona bola, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi aka? 11. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi aka? 11. 11 ham ketdi ona bola. Zo'rlar. Qancha bo'ldi? Aka qancha bo'ldi bu qa? 14. Qaragasin biz. 14 million. Qar bo'yangiz bor. 100 ming garchim ketadi. Aka qancha bo'ldi xonasi? Qaysi? Qo'shqonlar qancha bo'ldi qo'shqon tog'a? Ey tog'a, qo'shqon qancha bo'ldi? 9.5. 9.5 bo'ldi. Ichinide. Qancha bo'ldi aka bu qa? Jiya qancha bo'lsa kel? Ey jiya. Ha, qaytdimi? Qanchadan bo'ldi bu qa aka? Qanchadan bo'ldi? 12.5. 12.5 dan ekan. Qo'shqar qancha bo'ldi jiya? 2300 barakasini bersin. Un yetti ketdi mana, 17 million. İşte bu qancha qoldi mana, 25.5 bo'ldi kelasiz. Barakasini bersin. Kelasiz 25.5. 25 bilan 300. 2300 mi? Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Qo'chqor zo'r chiqyapti, xudo xolasi. Qancha bo'ldi aka qo'chqorlar seb? 18 million bo'ldi. 17. 17 million. Qo'chqor udalar sotildimi aka? Barakasi bo'lsin. Vashi zo'rlar olibsiz aka. Nomer adinlari chiqma. 12 17 million bo'ldi. Yechirib ketdi ular. Vashi shokolad to'g'a bo'lgan. Bitta baho beringlar akalar. Vashi 150 ga chiqadi bittasi. 2.5 ga oldim. Udorlar haqiqatdan ketdi. Ondan qaytdimi? Ikkidan qaytdimi? Qo'chqora bular? Qancha bo'ldi aka bu? Oroji qancha bo'ldi shep? 4 million barakasi 4 ming olishdi. Qo'ylar qanchadan bo'ldi? Assalomu alaykum. 2dan bo'ldi. 2dan barakasi bo'lsin. Qancha bo'ldi bu qa? 8 million. Tarsa. Qo'ylar qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Qanchadan shep? 12dan qaytdi hozir. Qo'shqotda qo'shqor 72 ga ketdi qo'shqor. Barakasin bo'lsin. Bu shahar ketdi. Ona bola qancha bo'ldi jiyan? Qanchadan? Biz buni qaytib olamiz. 39 bo'ldimi? 3900 mana. Barakasin. Angus qancha bo'ldi jiyan? Angus 1000. Qancha bo'ldi ekan bu? 74. 74. 7400. Angus, toz angus. Barakasi bersin. Qancha bo'ldi qo'zilar? 12 da. 12 da. Assalomu alaykum, qancha bo'ldi bular? Qanchadan donasi? 241 bo'ldi, barakasi. Qo'shqorcha? Barakasi bersin. Qo'shqor. Yarim. Nima qaysi?